Qani Ravshan bloger. Qon belli qanaqa sen yaxshi qilding? Ha? Belli litsenziya nima dedi? Muncha operatsiya qilding, litsenziya qilding, yaxshi bermadi. Keyin shaqdan bir yo'lini topdim deding. O'sha yo'li nima dedi? Safar ham bir sovet olak sendan ham. Ну, xush. Belli aytasizlar. Belli lichenisi birinchi o'ringa. Uylar sovuq keladi birdan. Ya. Mana kansane. Ya. Shu yerga priyon urib mana bu. Yaxshi. Ana belli lichenisi. Birinchi o'ringa mana shu adimni ko'rasizlar qani? Dayro. Pastni qara, pastni ko'r. Ne'matni qara. Sudalavidan shu yergacha yugurib kelasan. Yuqori qarab ha? Ha. Keyin shu yerdan ha? Ha. Yuqori qarab ha? Nagruzka qilib. Nagruzka qilib. Tellatib ha? Qancha yursang o'shancha belga foydasi bu. Keyin birinchi, ikkinchi ana shu daryoga suvga inaysan. Agar shundan urun nari o'tib qaytib kelin, behtarin. Mana shunday. Beling yaxshi bo'ladi. Poprovod qilinglar, faqat shu daryoga. Poprovod qilinglar, kelib shu yerga. Agar bo'lmasa, senga shikoyatga bordilar. Keyin kelam, yana shikoyat. Like bosmadilar keyin agar bo'lmasa. Safar deysan, pul rasxod qilib beribdi. Dushanba o'zi yo'til keyin qilyapti. Dushanba boradi, aqqa boradi, baqa boradi. Qaysi bari? Ayt dedim axir. Qo'lbova. Men shunga aytsam quloq solmaydi. Shukurda akasi. Mana kel mana safar kel. Ha? Zerash kerak. Mana kelak safar axir. Ana muncha kir. Muncha kir. Kir. Subhanalloh. Yaxlaysan. Ha? Yaxa. Kansani. 100 gradus sovuq issiqqa kelgan mana shu yerda yaxlaysan. Kir ol, davay. Ketdik qo'rga bismillah. Qo'g'ordi uchun kirar nima bu? Davay. Ketdik mana. Ketdi yur. Kir Ravshan ketdi. G'ayralik sensan kir. Kir mana shu g'ayr. Ketdi shu. Qanaqa Ravshan kirib ketdi o'rnicha. Men shuncha keldim. Yur axir men nari qarab qo'yaman. Nari o'rninga. Sig'mayman, qara. Shuncha nari borasan. Shuncha sen kelding. O'rnicha kirib ketdi bular. Vi. Ey bachcha. Vi achimni sovuq. Sovuq berib. Shuncha 15 gradus issiq. Yo'q, minus yo'q bu. Bu minus bo'lsa yaqaysan sovuq. Bu bachcha. Buni qara. Shukur kir qoni. Dal shu uzoq. O'ljaboy. Dal shu uzoq bo'lsa shamol kelyapti. O'ljaboy hayot bu yerdan kirolmaydi. O'g'li qadimgi odamlar Shukur. Sen kirasan bu yerga O'ljaboy. Tamg'ini mesela bundoq shamol kelmadi, guvillab shamol kelyapti. Yo uzoq ketdi. Bu ketgan silishkim uzoqcha. Hardan ochiq borib, aqdan shamol kirib skvoz beryapti. Skvozdak beribdi. Bu tog'da alidanmi kim biladi? Har ochiq bo'lmasa-ku bu skvoz. Biron tanara yetolmadi. Meni cho'tinglar bu. Telefonim telefonim beradi. Telefon bermaymi? Yo'q, qaynoq bor ekan. Ichiga bir g'ul yotibdi, yana g'ulni qarang. Ajina bu, ajina. Qani? Kel bu g'uli. O'tib ketaylik. Qara borsan. Qara borsan ketib. Bor ekan. Boq ha. Boq ha. Bobosh bo'lsa shahar yurib ketaydi. Qo'llar bobosh bo'lsa yuriydi. Bu yerda nima kerak axir? Ana pomirni buqalar kerak. Pomirni. Tosh ekan, bular tuz qarab bachalar. Bu ketgan-e. Ha? Ketgan tuz ekan. Buni o'rislarning dialog kerak. Tuz. Kelajakda tekshiraveradilar. Nimani qonish, yoriqqa qonish taga nimadi? Qancha chuqurdi? Bu chuqur, ketgan. Shi subhanalloh. Mana bunaqa qara, mana bu tushadi ketadi, nima? Tuzdan ham sho'rda. Yurib bermaydi, qo'rqasan. Baq, baqqan bu. Yo'q, baqqa yo'q. Ha? Baqqa. Kamgina ekan, lekin baq ketgan ekan. Lekin buni sen har yo'l ko'zim silji yo'q. Ey, chin aytadi, baqqa chiqaynigi. Safar aytdi-ku, bu surogi tugangan dedi, xo'sh. Shundoq bitta tosh katta. Ey bachcha. Shuncha ham dash issiq-ku. Tosh ilinib turib tepang, ey. Ke baxroq turaning, ey. Teroz, server, Ravshan. Teroz, qona. Hey, ana shu Ravshanga emas-ey, Ana, ko'r Ravshanni. Boq qani. Ey, na ilon. Kaltami? Ey, na ilon, ilon. Sariqda. Hey! Katta kelasan. Yo'q, sariq ilon. Sariq ilon emas, chista ilon. Yo'q, qo'llarni. Qora edi. Yo'q, sap sariq ko'ngil allaqanday. Shamol kelay. Qattiq ustiga. Qara, yiqilma taxta. Ololmaysan, baland bor, yiqilasan. Bahrom tayga tur, Bahrom. Tutasan meni. Yakka Abubakr. Yiqilib ketibdi. Bundan bu. Ey. Ey, bundan borsang tepadan ham Bu Ravshanga qarang, Rova. Nimadir? Tepadagi. Nimadir? Tepadagi ham char. Chahardi? Chahar yoqorgisi kim aytdi? Чисто Ravshan. Abakir, hey yana. Qani? Вообще boshqa nima.